Amirik og'a, assalomu alaykum. Kanalingizga obuna bo'ldim deyman. Haftalik xizmatlari degan kanalingiz bor ekan. O'shanga obuna bo'ldim. Keyin domga hozir liftlarda ruxsat bermayapti. Domimni remont qilishim kerak. O'shanga paddeshga beraman, arzon xizmatlar degan ekansiz. Haftalik xizmatlari meni qo'limda bor. 4 ta mashina, 5 ta mashina bor. Zil, kamaz, musul-pusullar bo'lsa ham olib chiqib ketamiz. Odamlar kerak bo'lsa, odamlar ham bor, ishchilarimiz. Aloqaga chiqinglar. Uy joy kerak bo'lsa, o'zbek uylariga obuna bo'linglar. Voy malaka. Ishlar bitadi. Xudo xohlasa bizda birinchi qo'limizda ishlar bitadi. Call center o'zingizniki menda aka. Men Baxtorbek Soliyev og'aynim do'stimdan mashina qurdik, xudo xohlasa. Mana aloqada bo'linglar, hamma narsa mashina. Uy joy kerak bo'lsa ham, uy joyini reklama qilib sotib berish kerak bo'lsa ham, shotlarni xalqib tashlaysizlarmi birpasda? Hal bo'ladi. Uy joy olmoqchimisizlar, uy joy sotmoqchimisizlar, hamma narsa mana shu ishinglar bitadi. Voy malades. O'zbegim uylariga obuna bo'linglar, baraka topinglar. Eng zo'r o'zbegim uylari. Barakasini bersin. Bilmayman, men tanimayman. Barakasini bersin. Alloh quvvatga, xayrli ishlaringizga Alloh o'zi barokatlarni yog'dirib yorsin. Xalqqa xizmatidan charchamang. Haftalik xizmatlari mana unga obuna bo'linglar. Bunga aloqaga chiqmasdan avtolift mana bemalol 300 kilo, 400 kilo yuklarni 1 minutda 16-etaj, 20-etajga olib chiqib beradi. Yuk tushirish kerak bo'lsa ham musul-pusullarni tushirib beradi. Sog' bo'linglar. Aloqaga chiqinglar.